gulnora karimova shavkat mirziyoyevga xat yozdi o'zbekiston birinchi prezidentining to'ng'ich qizi gulnora karimova prezident shavkat mirziyoyevga xat bilan murojaat qildi deya xabar bermoqda gazeta xabar berishlaricha xat matni karimova xonimning qizi imon tomonidan uning instagramdagi sahifasida e'lon qilingan gulnora karimova o'z xatida jinoiy ishlar bilan ta'qib qilish to'xtatish evaziga shvetsariyada muzlatib qo'yilgan 686 million dollar miqdordagi mablag'ga davodan voz kechishiga tayyorligini bildirgan oila va salomatlikni saqlab qolish uchun to'g'ri sharoitlarda oilamiz ixtiyorida qolgan yagona va shvetsariyada muzlatib qo'yilgan 686 million dollar miqdordagi pul mablag'lariga bo'lgan har qanday davodan ishni yopishning soddalashtirilgan jarayoni ya'ni ochiq sudsiz davlat foydasiga taqdim etish orqali voz kechishga tayyorman deyiladi maktubda gulnora karimovaning ta'kidlashicha u bir yuz o'ttiz bir million dollar miqdoridagi mablag'ga bo'lgan protezini qaytarib olib bu ishni qisman bajarib bo'lgan bu pullar shvetsariya prokuraturasi qaroriga muvofiq o'zbekistonga qaytarilishi kerak oliy sud jarayoni boshlanganiga qaramay har qanday murojaatni shunchaki rad etmoqda bos ustiga shu vaqtga qadar menga nisbatan chiqarilgan sud qarorlari menga taqdim etilmadi va men hech qachon ularni tanishib chiqib imzolamaganman deyiladi xatda karimovaning fikricha unga nisbatan jazo muddatlari xususan uy qamog'i davri o'tab bo'lingan hatto qamoq va koloniyada o'tkazilgan muddatni ko'rib chiqqanda ham insonparvarlik hujjatlari ikki va 2016 yilgi amnitsiyalarni qo'llanmaganda ham bir necha oylik jazo muddati qolgan xolos deyiladi hatto. muallifning qayd etishicha u 2014 yil fevral oyida qo'lga olingan gulnora karimovaning fikricha ushbu masalaga to'g'ri yondashilsa bundan davlat ham yutishi mumkin va yetarli darajada katta mablag'lar gumanitar loyihalar tibbiyot ta'lim va boshqalarga yo'naltirilishi mumkin o'zbekiston bosh prokuraturasi ikki ming o'n yettinchi yil iyulida gulnora karimovaga ikki ming o'n beshinchi yil avgustida besh yilga ozodlikni cheklash jazosi tayinlanganini ma'lum qilgan edi o'sha vaqtda unga nisbatan boshqa jinoiy ish bo'yicha tergov harakatlari davom etayotgan edi ikki jinoyat ishi bo'yicha davlat va fuqarolar manfaatlariga yetkazilgan zarar uch butun o'ndan yetti trillion so'mga baholangan edi gulnora karimova 2019 yil martidan beri toshkent viloyati zangiota tumanida joylashgan umumiy tartibdagi yigirma birinchi son koloniyasida saqlanmoqda unga nisbatan yana bir necha jinoiy ishlar ochilgan jumladan u talon taroj qilish va davlatga zarar yetkazishda ayblanmoqda 2019 yil oxirida bosh prokuratura gulnora karimovaning bir butun milliard dollardan ortiq miqdordagi daromadlarini qaytarish masalasida aqsh shvetsariya fransiya rossiya va latviya bilan birgalikda ish olib borilayotganini ma'lum qilgan edi alohida mamlakatlarda ushbu mablag'lar bo'yicha ham jinoyat ishlari ochilgan